अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men bugun Badr jangida qatnashgan sahobalarni zikr qilaman. Bugun zikr qiladigan sahobalardan eng birinchisi Hazrat Abdullah ibn Rabi Ansoridir. Hazrat Abdullah ibn Rabi Khazraj qabilasining Banu Abjar oilasidan edi. Uning onasining nomi Fatima bint Amr edi. Bu sahoba ikkinchi Aqaba bay'atida ishtirok etgan. Yana Badr, Uhud va Muta g'azotlarida ishtirok etish sharafiga ega bo'lgan. Muta jangida shahid bo'lgan. Ikkinchi sahoba Atiya ibn Nuvayradir. Bu sahoba Badr g'azotida ishtirok etgan. U haqida faqat shunchalik ma'lumotlar bor. Yana bir sahoba Sahal ibn Qaysdir. Onasining nomi Noila bint Saloma edi. Mashhur shoir Ka'b ibn Malik uning amaki bachasi edi. Sahal Badr hamda Uhud g'azotida ishtirok etib, Uhud g'azotida shahid bo'lgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam har yili Uhud g'azotida shahid bo'lgan sahobalarning qabrlarini ziyorat qilgani borar edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam daraga kirganlarida baland ovoz bilan Assalomu alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar derdilar. Bu oyat Ra'd surasida mavjud bo'lib, Assalomu alaykum degan so'zlar bilan boshlanadi. Ya'ni Assalomu alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Ya'ni sabr qilganlaringiz uchun sizlarga salom bo'lsin. Oxirat uyi naqadar yaxshidir. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan so'ng Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usmon radhiyallohu ta'ala anhum bu an'anani davom ettirdilar. Keyinchalik Hazrat Muaviya ham haj yoki umra uchun kelganida Uhud shahidlari qabrlarini ziyorat qilar edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam layta inni wadattu ma sahabal jabal deb marhamat qilar edilar. Ya'ni koshki edi men tog' sohiblari bilan birga bo'lsam edi. Ya'ni ular bilan birga shahid bo'lar edim. Shuningdek Sa'd ibn Abi Waqqas Madinaning shimol g'arbida joylashgan o'zining G'oba nomli qishlog'iga borganida Uhud shahidlari qabrlarini ziyorat qilgani borar edi. Ularga 3 marotaba salom yo'llab, o'z sheriklariga yuzlanib, sizlar salomingizga javob qaytaradigan zotlarga salom aytmaysizlarmi? Ya'ni ular qiyomat kuni o'zlariga salom aytgan kishilarga javob qaytaradilar. Bir marta payg'ambar sallallohu alayhi va sallam
Hazrat Musab ibn Umayr qabri yonidan o'tganlarida u yerda to'xtab quyidagi oyatni tilovat qildilar. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadulloh alayhi faminhum man qaza nahbahu va minhum man yantazir va ma baddalu tabdila. Mo'minlar orasida shunday mardlar borki, ular Allohga bergan va'dalariga sodiq qoldilar. Ularning ba'zilari qilgan niyatlarini amalga oshirdilar va ba'zilari esa hali kutmoqdalar va ular irodalarini hech ham o'zgartirmadilar. So'ngra u sallallohu alayhi vasallam derdilar: Men guvohlik beramanki, bular qiyomat kuni Alloh taolo huzurida shahiddirlar. Sizlar ular yoniga kelib, ularni ziyorat qilinglar va ularga salom yuboringlar. Jonim quliga bo'lgan zotga qasamki, qiyomat kunigacha kim ularga salom yuborsa, ular unga javob qaytarishadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalari u yerga borib, ular uchun duo qilib, salom yuborardilar. Hazrat Sahal ibn Qaysning singillari Hazrat Saxta va Hazrat Umra ham Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga iymon keltirib, bayat qilish saodatiga ega bo'lganlar. Yana bir sahoba Hazrat Abdullah ibn Humayr al-Ashja'i edi. Bu sahoba Ansor bilan ittifoqdosh bo'lgan qabila Banu Hamondan edi. Bu sahoba o'z birodari Hazrat Xorija bilan birga Badr g'azotida ishtirok etgan. Uhud g'azotida ham qatnashgan. Uning zavjasining nomi Hazrat Umme Sobit binti Harisa edi. U Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga iymon keltirgan edi. Hazrat Abdullah ibn Humayr Uhud g'azotida Hazrat Abdullah ibn Jubayr bilan darrada sobit qadamlik ko'rsatgan sahobalardan edi. Qolgan sahobalar g'alaba manzarasini ko'rgach, musulmonlar jamoati bilan uchrashgani pastga tushmoqchi bo'lganlarida ularga nasihat qilish uchun Abdullah ibn Humayr turgan edi. U zot radhiyallohu taala anhu eng birinchi Alloh taolaga maqtovlar aytib, so'ngra Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga itoat etishga nasihat qildi. Biroq ular bo'ysunmay ketib qoldilar. Hattoki Hazrat Abdullah ibn Jubayr bilan birga darada faqat 10 ta sahoba qoldi. Shu asnoda Xolid ibn Valid va Ikrima ibn Abu Jahl darani bo'sh ko'rib, qolgan sahobalarga hujum qildi. Sahobalarning ozchilik guruhi ularga o'q otdi. Biroq ular u yerga yetib borib, bir pasda ularning barchasini shahid qildilar. Uhud g'azotining tafsilotlarini Hazrat Mirza Bashir Ahmad sahib o'z asari Sirat Xotiman Nabiyinda qayd etib deydilar: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Alloh taolo yordami hamda unga tavakkul qilib, olg'alab Uhud tog'i etagida o'rnashib oldilar. Uhud tog'i musulmonlarning orqasida bo'ldi va Madina esa ro'paralarida bo'ldi. Shunday qilib, u sallallohu alayhi vasallam lashkarning orqa tomonini muhofaza qilib oldilar. Orqadagi tog' o'rtasida bir dara bor edi. U yerdan hujum bo'lishi mumkin edi. U joyni to'sish uchun Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 50 ta kamonchilarni tayinlab, ularga Abdullah ibn Jubayrni boshliq qildilar. Yana ularga ta'kidlab dedilar: Mana shu joyingizdan qimirlamasdan bizni orqadan himoya qilib turing. Garchi g'alaba qilayotganimizni ko'rsangizda bizga qo'shilib ketmang. O'ldirilayotganimizni ko'rsangizda bizga yordam berishga shoshilmang. Yana bir rivoyatda shunday so'zlar ham uchraydi: Agarda sizlar qushlar bizning go'shtimizni yeyotganini ko'rsangizda u yerdan qimirlamaysiz, hattoki sizlarga qimirlashga buyruq berilsa, unda u yerdan tushasiz.
Shunday qilib u sallallohu alayhi vasallam islomiy lashkarni safga tizdilar. Yana turli guruhlarga amir tayinladilar. Hazrat Abdullah ibn Jubayr sheriklari g'alabani hamda musulmonlarning o'ljani qo'lga kiritayotganini ko'rib Abdullah ibn Jubayrga bizga ruxsat bering, biz ham lashkarga qo'shilib olaylik dedilar. Abdullah ularni man etib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ta'kidi nasihatlarini eslatdi. Biroq ular g'alabani ko'rib g'ofil bo'lganlari uchun quloq solmadilar. Yana payg'ambar sallallohu alayhi vasallam muddaolari shu ediki, fatha bo'lgunga ishonmay darani bo'shatmanglar. Hozir esa fath nasib etdi. Shuning uchun tushishga hech ziyon yo'q. Abdullah ibn Jubayr hamda uning 6-7 ta sheriklaridan tashqari darani muhofaza qilish uchun hech kim qolmadi. O'tkir ko'zi Xolid ibn Valid darani bo'sh ko'rganda o'z otliqlarini darhol jamlab dara tomon yuzlandi. Ularning orqasidan Ikrima ibn Abu Jahl ham lashkarni olib tezda u yerga yetib bordi. Bu ikkala jangchi guruh Hazrat Abdullah ibn Jubayr va sheriklarini bir pasda o'ldirib, islomiy lashkarga orqasidan hujum qildilar. Yana bir sahoba Hazrat Ubayd ibn Os Ansari edi. Otasining nomi Os ibn Malik edi. Hazrat Ubayd ibn Os Badr g'azotida ishtirok etgan. Hazrat Ubayd Badr g'azotida Hazrat Aqil ibn Abu Talib hamda Hazrat Abbos va Hazrat Nofalni ham asirlikka olgan edi. Hazrat Ubayd uchalani ip bilan bog'lab payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzuriga olib borganida u sallallohu alayhi vasallam laqad aanaka alayhim malakun karim, ya'ni bu ishda sizga bir hurmatli farishta yordam bergan. Bu voqeaga binoan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Ubaydga Muqir, ya'ni zanjirda bog'lovchi degan laqabni ato etdilar. Yana bir rivoyatga ko'ra Hazrat Abbosni asirlikka olgan kishi Hazrat Abul Yasar Qab ibn Amr edi. Hazrat Ubayd ibn Os Hazrat Umayma bint Nu'manga uylangan. Hazrat Umayma payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga iymon keltirib bay'at qilish sharafiga ega bo'lgan. Endi men Abdullah ibn Jubayr haqida aytib beraman. Uni oldin ham bir sahobaning zikrida tilga olganman. U sahoba Hazrat Abdullah ibn Jubayrning noibi edi. Hazrat Abdullah ibn Jubayr ikkinchi Aqaba bay'atida ishtirok etgan 70 ta sahobadan edi. U Badr hamda Uhud g'azotida ishtirok etib, Uhud g'azotida shahid bo'ldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qizlari Hazrat Zaynab radhiyallohu ta'ala anhaning eri Abul As mushriklar tomonidan Badr g'azotida ishtirok etgan edi. Uni Hazrat Jubayr asirlikka olgan edi. Bu voqeaning tafsilotlarini bayon etib, Hazrat Mirza Bashir Ahmad sahib o'z asari Xotaman Nabiyinda deydilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kuyovlari Abul As ham Badr asirlaridan edi. Uni ozodlikka chiqarish uchun zojasi, ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qizlari Hazrat Zaynab fidya sifatida ba'zi narsalarni yubordi. Hazrat Zaynab hali Makkada edi. Bu narsalar ichida bitta munchoq ham bor edi. Bu munchoqni Hazrat Xatija o'z qizlari Hazrat Zaynabga sepda bergan edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu munchoqni ko'rib Hazrat Xatija radhiyallohu ta'ala anhaning xotiralari qalblarida yangilandi. Muborak ko'zlari yoshlandi. Yana sahobalarga dedilar: agarda ma'qul ko'rsangizlar, Zaynabning narsalarini unga qaytarib qo'yinglar. Sahobalar esa ishorani kutmoqda edilar. Ular darhol narsalarini qaytib berib qo'ydilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam naqd fidyaning o'rniga Abul Asga u Makkaga borib
Zaynabni Madinaga yuborib qo'ysin deb shart qo'ydilar. Shunday qilib bir mo'minjon kufr uyidan najot topdi. Biroz muddat o'tgach Abul As ham musulmon bo'lib hijrat qilib Madinaga kelib qoldi. Er-xotin yana birga yashay boshladi. Uhud g'azotida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abdullah ibn Jubayrni 50 ta kamonchaga boshliq qilib tayinladilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu guruhni musulmonlarning orqasidagi darani muhofaza qilish uchun tayinlagan edilar. Bir oz tafsilotlari Hazrat Abdullah ibn Humayr voqeasida bayon etildi. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib yana bir oz tafsilotlarini quyidagicha yozganlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Alloh taolaning yordami hamda unga tavakkul qilib olg'alab Uhud tog'i etagida o'rnashib oldilar. Uhud tog'i musulmonlar orqasida bo'ldi va Madina esa ro'paralarida bo'ldi. Shunday qilib u zot sallallohu alayhi vasallam lashkarning orqa tomonini muhofaza qilib oldilar. Orqadagi tog' o'rtasida bir dara bor edi. U yerdan hujum bo'lishi mumkin edi. U joyni to'sish uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 50 ta kamonchilarni tayinlab, ularga Abdullah ibn Jubayrni boshliq qildilar. Yana ularga ta'kidlab dedilar: "Mana shu joyingizdan qimirlamasdan bizni orqadan himoya qilib turing. Garchi g'alaba qilayotganimizni ko'rsangiz-da, bizga qo'shilib ketmang. O'ldirilayotganimizni ko'rsangiz-da, bizga yordam berishga shoshilmang." Hazrat Baro ibn Azib rivoyat qilib deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Uhud kuni piyoda lashkarga Abdullah ibn Jubayrni boshliq qildilar. Bular 50 ta edi. U sallallohu alayhi vasallam ularga dedilar: "Men sizlarni chaqirtirmaguncha, agarda qushlar go'shtimizni yeb tursa ham o'z joyingizdan qimirlamang. Agarda sizlar bizning g'alaba qozonganimizni va dushmanni ezib tashlaganimizni ko'rsangiz ham men chaqirtirmaguncha u yerdan qimirlamaysiz." Chunonchi musulmonlar ular ustidan g'alaba qozondilar. Hazrat Baro deydi: "Xudo haqqi, men mushrika ayollarning kiyimlarini ko'tarib qochib ketayotganlarini ko'rdim. Ularning boldirlari va oyoq bilak uzuklari yalang'och bo'layotgan edi. U davrda askarlarni jo'shqinlantirish uchun ayollar ham ular bilan borar edi. Hazrat Abdullah ibn Jubayr sheriklari ketdik, o'ljani yig'aylik. Sheriklaringiz g'alaba qozondilar. Sizlar nimani kutmoqdasizlar?" dedilar. Hazrat Abdullah ibn Jubayr ularga dedi: "Sizlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nasihat qilgan so'zlarni unutib yubordingizlarmi? Joyini tashlab ketmoqchi bo'lganlar" dedi. "Xudo haqqi, biz albatta ular oldiga boramiz va o'ljani olamiz. Ular o'ljani qo'lga kiritmoqdalar. Biz ham qo'lga kiritamiz." Ular u yerga yetib borganida yuzlari o'girildi. Ular yengilib qochdilar. Ya'ni dushman hujum qildi va g'alaba esa shikastga aylandi. Hazrat Baro deydi: "Ana shu voqea to'g'risida Alloh taolo Ali Imron surasida deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam esa ortingizdagi harbiy bo'linmadan turib sizlarni chaqirmoqda edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam atroflarida 12 kishidan bo'lak hech kim qolmadi. Kofirlar bizdan 70 kishini o'ldirishdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va sahobalari mushriklarning 140 kishiga ziyon yetkazdilar. 70 tani asirlikka olib, 70 tani o'ldirishdi. Abu Sufyan 3 marta baqirib, "Sizlarda Muhammad sallallohu alayhi vasallam bormi?" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalarni javob qaytarishdan man etdilar. Kofirlarning mag'lubiyati g'alabaga aylanganda va ular daradan musulmonlarga qayta hujum qilib yengib olganda Abu Sufyan "Sizlarda Muhammad bormi?" deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalarni javob qaytarishdan man etdilar. So'ngra u 3 marotaba "Sizlarda Abu Qahofaning o'g'li, ya'ni Abu Bakr bormi?" deb baqirib so'radi.
So'ngra Hazrat Umar to'g'risida sizlarda Ibn Xattob bormi deb so'radi. So'ngra o'z sheriklariga qaytib ketdi. U har gal so'raganida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam javob qaytarmanglar deb marhamat qildilar. Shunda Abu Sufyon o'z sheriklariga borib, uchala boshliq o'ldirildi dedi. Buni eshitib Hazrat Umar o'zlarini tuta olmay dedilar. Ey Allohning dushmani, Xudo haqqi sen yolg'on gapirding. Sen nomlarini tilga olgan kishilarning barchasi tirikdir. Sen yoqtirmagan narsalarning aksariyati hali mavjud. Abu Sufyon dedi, bu harbiy yurish Badrdagi harbiy yurishning o'chidir. Urush bo'lsa, u tarozi pallasiga o'xshaydi. Gohida unisi g'alaba qozonadi, gohida bunisi. Siz o'liqlaringizdan ba'zilarining burunlarini kesilgan holda topasiz. Ya'ni ular musla qilingan. Yana dedi, men bunga buyurmaganman, ammo buni yomon deb ham bilmadim. Shundan so'ng o'g'li Hubal, ya'ni Hubal bot yashasan dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunga javob qaytarmaysizlarmi dedilar. Sahobalar biz nima aytaylik deb so'radilar. U sallallohu alayhi vasallam dedilar, sizlar Allohu a'la va ajal, ya'ni Alloh taolo eng baland va yuksak shonga egadir deb aytinglar. Abu Sufyon yana dedi, Uzza nomli but biznikidir. Sizlarda hech qanday Uzza yo'q. U sallallohu alayhi vasallam dedilar, sizlar Allohu Mavlana va la mavla lakum, ya'ni Alloh taolo bizning yordamchimizdir. Sizlarning hech bir yordamchingiz yo'q deb aytinglar. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu taala anhu ham Uhud g'azotini yoritganlar. U radhiyallohu taala anhu deydilar, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam atroflarida bo'lgan sahobalar kofirlarning hujumi sabab orqaga tisrilgan edilar. Kofirlarning orqaga qaytishi bilanoq ular yana payg'ambar sallallohu alayhi vasallam atroflarida to'planishdi va u sallallohu alayhi vasallamning muborak tanalarini ko'tardilar. Bir sahoba Ubayda ibn al-Jarroh o'z tishlari bilan boshlariga kirib ketgan mixlarni kuch bilan chiqardi. Natijadan uning ikki tishi sinib ketdi. Biroz vaqtdan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hushlariga keldilar. Sahobalar odamlarni yana jamlash uchun ba'zi kishilarni maydonning tur tomoniga yubordilar. Tarqalib ketgan lashkar yana to'plana boshlandi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularni olib tog' etagiga ketib qoldilar. Lashkardan qolgan kishilar tog' etagida turganlarida Abu Sufyon biz Muhammadni o'ldirib qo'ydik deb baqirdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abu Sufyonning gapiga javob qaytarmadilar, toki u haqiqatni bilgach yana hujum qilib qo'ymasin. Zero musulmonlar hali nimjon edilar. Jarohatlangan musulmonlar yana hujumga duch kelishlari mumkin edi. Islomiy lashkar tomonidan javob qaytarilmaganda Abu Sufyon o'z fikriga to'g'ri deb ishonib yana baqirib biz Abu Bakrni ham o'ldirib qo'ydik dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abu Bakrga ham javob qaytarmaslikka buyurdilar. Abu Sufyon yana biz Umarni ham o'ldirib qo'ydik dedi. Umar radhiyallohu taala anhu nihoyatda jahldor kishi edi. U javoban biz Alloh taolaning marhamati bilan tirikmiz va biz kurashishga tayyormiz demoqchi edi. Biroq payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni musulmonlarni qiyinchilikka solmang, sukut saqlang deb man etdilar. Endi kofirlar biz islom asoschisini ham uning o'ng va chap qo'lini ham o'ldirib qo'ydik deb ishondilar. Shunda Abu Sufyon va uning sheriklari suyunib o'li Hubal deb nara tortdilar. Ya'ni Hubal botimiz shon shavkati yuksakdir, zero u bugun islomni nabud qilib qo'ydi. Hazrat Muslih Maud davom etib deydilar, o'z o'limlari, Abu Bakr o'limlari va Umar o'limlari e'loniga sukut saqlashga nasihat qilayotgan zot Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam toki yarador musulmonlarga kofirlar kuchli hujum qilmasin va sanoqli musulmonlar ular qo'lidan shahid bo'lmasin. Biroq
yagona Alloh taolaning izzat ikromi to'g'risida savol tug'ilganda va shirk narasi tortilganda u sallallohu alayhi vasallam ruhlari tilpandi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam jo'shqinlanib sahobalarga sizlar javob qaytarmaysizlarmi dedilar. Sahobalar biz nima aytaylik dedilar. U sallallohu alayhi vasallam Allohu a'la va ajal, Allohu a'la va ajal denglar. Ya'ni sizlar Hubul but shoni yuksaldi deya yolg'on gapirmoqdasizlar. Hurmatli zot faqat Alloh taoladir. Uning shonigina yuksakdir. Shunday qilib u zot sallallohu alayhi vasallam o'zlarining barhayotlik xabarini dushmanlarga yetkazib qo'ydilar. Jasurlik va davyuruklik bilan qaytarilgan ushbu javob kofirlarga shu qadar kuchli ta'sir o'tkazdiki, ular umidlari yer bilan yakson bo'lishiga qaramay va hujum qilib sanoqli yarador musulmonlarni halok qilishi moddiy sharoitlar jihatidan mutlaqo mumkin edi. Biroq bunga qaramay ular ikkinchi marotaba hujum qilishga jur'at qila olmadilar. Kofirlar bu narani eshitib va shu jo'shqinlikni ko'rib, ular qanchalik g'alaba qozongan bo'lsalar, o'sha bilan shod va xurrim Makkaga qaytib ketdilar. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu falyahzarillazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ya'ni payg'ambar amriga xilof ish tutgan kimsalar o'zlariga biror kulfat yetib qolishidan yoki alamli azob yetib qolishidan qo'rqsinlar degan oyatni izohlab deydilar. Qarab olinglar, Uhud jangida buyruqqa qarshi ish tutilganda islomiy lashkarga qancha ziyon yetgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir tog'lik darasini muhofaza qilish uchun 50 ta askarni tayinlagan edilar. Bu joy nihoyatda muhim bo'lib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularning boshlig'i Abdullah ibn Jubayr Ansariyni chaqirib, biz o'ldirilsak yoki g'alaba qozonsak sen bu daradan qimirlamaysan deya marhamat qilgan edilar. Biroq kofirlar mag'lub bo'lganlarida musulmonlar ularni kuva boshlashdi. Darada tayinlangan askarlar o'z boshlig'iga biz g'alaba qozondik, endi shu yerda turish befoydadir, bizga ruxsat bering, biz ham jihodga ishtirok etib savobga ega bo'laylik dedilar. Ular boshlig'i ularga qaranglar, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam farmoniga xilof ish tutmanglar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam biz mag'lub bo'lsak yoki g'olib chiqsak sizlar bu daradan qimirlamaysizlar deya marhamat qilgan edilar. Shuning uchun men sizlarga ruxsat bera olmayman dedi. Uning sheriklari dedilar, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytganlarining ma'nosi g'olib chiqsak ham u yerdan jilmaysizlar emas edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam faqat urg'u berganlari uchun shunday aytgan edilar. G'alaba qozongandan so'ng shu yerda nima qilamiz? Hazrat Muslih Maud davom etib deydilar, ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buyruqlaridan o'z o'y fikrlarini ustun tutib darani bo'shatib qo'ydilar. Darada faqat Abdullah ibn Jubayr va uning bir necha sheriklari qoldilar. Kofirlar lashkari Makka tomon qochib ketayotganda Xolid ibn Valid orqa o'girilib qarasa, darani bo'sh topdi. U kishi Amr ibn Osni chaqirib, bu qulay fursat ekan, qaytib musulmonlarga hujum qilaylik dedi. Chunonchi ikkala qo'mondan qochib ketayotgan bo'linmalarni yig'ib, islomiy lashkar qanotini kesib toqqa chiqib oldi. U yerda mavjud sanoqli musulmonlar dushman bilan kurasha olmas edilar. Chunonchi dushman ularni tilka para qilib tashlab, islomiy lashkarga orqasidan hujum qildi. Kofirlarning hujumi to'sidan bo'lgani uchun g'alabaning shodiyonasi bilan u yoqqa bu yoqqa tarqalib ketgan musulmon ular qarshisida tura olmadilar. Biroz sahobalar yugurib payg'ambar sallallohu alayhi vasallam atroflarida yig'ilib olishdi. Ularning soni 20 dan oshmas edi. Bu sanoqli kishilar dushman hujumiga qanchalik bardosh bera olar edi? Kofirlar hujumi sabab musulmon askarlar orqaga chekindilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam jang maydonida yolg'iz qoldilar.
ushbu asnoda bir tosh payg'ambar sallallohu alayhi vasallam savutlariga tegdi. Natijatan savut mixlari u sallallohu alayhi vasallamning boshlariga kirib ketib, u zot sallallohu alayhi vasallam hushlaridan ketib bir chuqurchaga tushib ketdilar. Bir sahoba bu mixlarni tishlari bilan chiqardi. Shu sababdan uning tishlari ham sinib ketdi. Ba'zi fitnachilar islomiy lashkarga ziyon yetkazish uchun bu chuqurchani qazib turib ustidan yopib qo'ygan edilar. Shundan so'ng yana ba'zi bir sahobalar shahid bo'ldi. Kofirlar hujumi sabab orqaga tisrilgan sahobalar kofirlarning u yerdan uzoqlashishi bilanoq payg'ambar sallallohu alayhi vasallam atroflarida to'plandilar. Biroz vaqtdan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hushlariga keldilar. U sallallohu alayhi vasallam odamlarni to'plash uchun maydonning har tomoniga kishilarni yugurtirdilar. U sallallohu alayhi vasallam ularni olib tog' etagiga kelib qoldilar. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu bu voqeadan xulosa chiqarib deydilar: islomiy lashkarga kofirlar ustidan g'alaba qozongandan so'ng vaqtinchalik shikast zarbasi va ziyoni shuning uchun yetdiki, ulardan ba'zi kishilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam farmonlariga xilof ish tutib, u sallallohu alayhi vasallam ko'rsatmalariga amal qilish o'rniga o'z o'y fikridan foydalana boshladilar. Agar ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallam orqalaridan xuddi qon tomiri yurakka ergashganidek ergashganlarida, ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bir buyruqlari sabab butun dunyo o'z jonlarini qurbon qilishini arzimagan narsa tushunganlarida, ular o'z o'y fikridan foydalanib payg'ambar sallallohu alayhi vasallam biz g'olib chiqsak yoki o'ldirilsak siz daradan qimirlamaysiz deb tayinlagan darani bo'shatmaganlarida dushmanga qayta hujum qilishga fursat topilmas edi va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga hech qanday ziyon ham yetmas edi. Hazrat Muslih Maud davom etib deydilar: Alloh taolo bu oyatda musulmonlar e'tiborini shu narsaga tortdiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ahkomlariga to'la to'kis amal qilmaydiganlar shaxsiy ijtihodlarini u sallallohu alayhi vasallam buyruqlaridan ustun tutadiganlar yoki o'zlari izoh beradiganlar yo buyruqlarini har tomonlama buradiganlar bu narsadan qo'rqishlari kerakki, buning natijasida ularga qandaydir ofat yoki azob kelmasin. Ya'ni bu narsadan xabar berilganki, agarda sizlar muvaffaq bo'lmoqchi bo'lsangizlar, unda ishingiz shuki, bir ishora bilan turinglar, bir ishora bilan o'tiringlar. Bu ruh barhayot bo'lgunga qadar musulmonlar ham barhayot turadilar. Bu ruh uchib ketgan kuni ham islom tirik qoladi. Biroq Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga itoat etmaydigan kishilarni o'z qo'li bilan bo'g'zidan bo'g'ib qo'yadi. Bugun biz qaraymiz, musulmonlar ahvoli xuddi shunday. Alloh taolaning yordami ulardan uzoqlashdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning keladigan Masih va Mahdini tan olinglar, salomni unga yetkazinglar, uni hakam va adil deb tushuninglar degan farmonlariga turli izohlar bera boshladilar. Buning natijasini ham ko'rib olsinlar. Demak, shu yerda Ahmadiylar uchun ham saboq bor, ular uchun ham bir tanbih bor. Zero Masih Maud alayhissalomni qabul qilib komil itoat qilgandagina muvaffaqiyat va g'alaba ato etiladi. Itoatimiz me'yorlari qanaqa deb har bir kishi o'zini sinash kerak. Yuqorida bir joyda Abu Sufyan bilan Ikrama ibn Abu Jahl edi deb rivoyat qilingan. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu Amr ibn As daraga hujum qildi deb qayd etganlar. Ba'zi rivoyatlarda boshqa nomlar uchraydi. Tadqiqot bo'limining tadqiqotlari bo'yicha sirat kitoblarida Xolid ibn Valid bilan Ikrmaning hujum qilish zikri uchraydi. Ammo bu narsa ham qayd etiladiki, mushriklar otliqlarining boshliqlaridan bittasi Amr ibn As ham edi. Bunga iqtibosan Xolid ibn Valid tog' darasini bo'sh ko'rib, otliqlar bilan hujum qildi va Ikrma
uning orqasidan ergashdi deb aytilgan. Shu jihatdan agarda uchala rivoyatga bir tomondan qarab muvofiqlashtirsak bo'ladi, Hazrat Muslih Maud yozgan voqeasida ham, tarix kitoblarida ham hech qanday ixtilof yo'q. Zero mushriklar otiqlarining boshlig'i Amr ibn As edi. Shuning uchun Abu Sufyan, Ikrima va Abul As birga bo'lsalar kerak. Hazrat Abdullah ibn Jubayrning shahid bo'lish voqeasi quyidagichadir. Xolid ibn Valid va Ikrima ibn Abu Jahl hujum qilganlarida Hazrat Abdullah ibn Jubayr o'q otib turdi, hattoki o'qlari tugab qoldi. So'ngra u zot radhiyallohu ta'ala anhu nayza bilan hujum qilib turdi, hattoki nayzasi ham sinib ketdi. So'ngra o'z qilichi bilan shahid bo'lib turgunga qadar urushib turdi. Uni Ikrima ibn Abu Jahl shahid etdi. U yiqilib tushganida dushmanlar uni sudrab, jasadini nihoyatda yomon muslah qilishdi. Jasadini nayza bilan shu qadar yordilarki, eshaklari tashqariga chiqib ketdi. Hazrat Xalod ibn Jubayr rivoyat qilib deydi, Hazrat Abdullah ibn Jubayr shu ahvolga tushganida musulmonlar ham u yerga yetib borishdi. Men ham ular bilan birga edim. Men hech kim kulmaydigan joyda kuldim. Hech kim uyqusiramaydigan joyda uyqusiradim. Hech kim baxillik qilmaydigan joyda baxillik qildim. Unga bu qanaqa ahvol? Nega shunday qilding? deb so'ralganda Hazrat Xalod dedi, men Hazrat Abdullahni uning ikkala qo'lidan va Abu Hana esa uning ikkala oyog'idan ushlab ko'tardik. Men o'z sallam bilan uning yarasini bog'lab qo'ydim. Biz uni ko'targanimizda mushriklar chekaroqda edi. Sallam yeshilib yerga tushib ketganda Abdullah ibn Jubayrning eshaklari tashqariga chiqib ketdi. Sherigim dushmanning yaqin ekanini bilib tashvishlanib orqaga qaray boshladi. Men uning qilig'idan kula boshladim. So'ngra bir kishi o'z nayzasini bo'g'zimga yaqinlashtirayotganida meni uyqu bosib oldi. Nayza esa o'tib ketdi. Bu Alloh taolo tomonidan yordam bo'lgan. Nayza shunchalik yaqin ediki, u o'zi hech narsa qila olmas edi. Nayza bo'g'ziga juda yaqin edi. Mudroq bosganida nayza yaqinidan o'tib ketdi. Hazrat Abdullah uchun qabr qaziganimda menda kamon bor edi. Tosh qattiq bo'lgani uchun biz jasadini olib vodiyga tushib ketdik. Men o'z kamonim uchi bilan qabr qazidim. Men kamon ipini buzmayman deb uni yechib kamon uchi bilan qabr qazib Hazrat Abdullah ibn Jubayrni u yerda dafn etdim. Alloh taolo Hazrat Abdullah ibn Jubayr va uning sheriklariga ixlos va vafo bilan buyruq ruhini qandoq tushunishga kuch-quvvat bergan bo'lsa, o'shanday biz ham buyruq ruhini tushunadigan va komil itoat qiladigan bo'laylik. Doimo o'shanday Alloh taolo fazl marhamatlariga voris bo'lib turaylik. Namozlardan keyin men Kanadalik Nodir Al-Husni sohibning g'oybona janoza namozini o'qitaman. U kishi 20-dekabr kuni 85 yoshda Alloh taolaning rizosiga muvofiq vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Marhum nihoyatda ixlos va vafoli olijanob kishi edi. Uning moliyaviy qurbonliklari yuqori darajadagi edi. Marhum vasiyat tizimiga qo'shilgan edi. Marhum o'z orqasida bir farzand va bir zavjasini qoldirgan. Ular esa Ahmadiy emas. Uning otasining nomi Abdurrauf Husni sohib edi. U 1938-yili akasi Munir al-Husni sohibdan keyin bay'at qilgan. Abdurrauf sohib ham taqvodor, solih va kam so'zlashuvchi inson edi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu ish safarlari bilan Shomga borganlarida kechki ovqat uchun Abdurrauf al-Husni sohibning uyiga tashrif buyurgan edilar. Nodir al-Husni sohibda ham otasining fazilatlari mavjud bo'lib, ixlos va vafoning a'lo namunalarini ko'rsatgan. Kanada jamoati amiri
u haqda shunday deb yozadi: Baytul Islom masjid qurilgandan so'ng har juma kuni 4 soat mashina haydab muntazam masjidga kelar edi. Yana o'sha kuni o'z uyi Sadbariga qaytib ketar edi. Unga ko'p marotaba siz juma namozidan keyin dam olib, keyingi kuni qaytib boring deb aytilgan edi. Biroq u doimo o'zining xos uslubi bilan qandaydir bahona qilib olib qaytib ketar edi, toki jamoatga qandaydir ovoragarchilik bo'lmasin. Bu yo'sinini u oxirgi betobligigacha davom ettirib turdi. Yillardan beri Baytusalomda azon chaqirish xizmatini ham bajarar edi. Azon chaqirish uslubi nihoyatda go'zal va o'zgacha edi. Kishi azonini eshitib, ilhomlanib vajdiga tushar edi. Marhumning g'ayri ahmadiy zavjasi Sumayya xonim deydi: Alloh taolo Nodir al-Husni sohibga keng jannatlaridan joy bersin. U o'z oila a'zolari hamda jamoati uchun nihoyatda sodiq, omonatchi va xolis inson edi. Har bir ehtiyojmandning ehtiyojini qondirishga harakat qilar edi va unga ko'p shafqat ko'rsatar edi. Bir g'ayri ahmadiy kambag'al ayolga yashirincha yordam berar edi. Marhum uni ziyorat qilgani borganda birinchi bozorga borib, unga kerakli narsalar sotib olib, keyin uyiga borar edi. Bu ishni vafotigacha davom ettirib turdi. Zavjasi yana davom etib deydi: Men o'z hayotimda betoblikda u kishichalik sabr qiluvchi insonni ko'rmaganman. Doimo alhamdulillah deb aytib turar edi. Alloh taolaning qo'rquvi ila to'la qalb bilan Alloh taolaga munojat qilar edi. Kandasiz 5 mahal namoz va tahajjudni ado qilar edi. Uni taniydigan har bir kishi uning solihligini tan oladi. Kanadadan Mu'tazil Qazaq sahib yozadi: Shomda istiqomat qilganimda Nodir al-Husni sahib haqida eshitganman. Husni oila o'zining jamoat bilan ixlos va vafosi hamda xilofat bilan aloqasi uchun mashhurdir. Kanadaga yetib borganimdan so'ng men Nodir al-Husni sahib bilan birinchi marotaba masjidda uchrashdim. U kishi nihoyatda solih va ochiq chehrali inson edi. Men u bilan so'hbat qurganimda uning xilofatga nisbatan muhabbat hamda masjidda do'stlar bilan uchrashish ishtiyoqidan qattiq ta'sirlandim. Uning namozlarga rioya qilish biz barchamiz uchun o'rnak edi. Biz undan saboq olishimiz kerak. Uning vafotidan so'ng zavjasi va o'g'li Torontoga kelishganda ularga xizmat qilishga fursat topdim. Marhumni dafn etish marosimlariga yordamlashishga imkoniyat topdim. Zavjasi menga shunday dedi: Bizning hududimizda 3 ta masjid bor. Barchasi mendan marhumning janoza namozi to'g'risida so'radi. Men ularning barchasiga marhum janozasi u namoz o'qib turgan masjiddan chiqariladi dedim. Mu'tazil sohib yana davom etib deydi: Marhumning tabuti qabrga tushirayotganda amakim Alhoj Somi Qazaq sohibning bir gapini eslab ko'zlarimga yosh keldi. Men uning o'lim xastaligida yonida edim. U bir kuni yig'layotib menga: Sen mo'minlar amiri, Masihi Maud xalifasi, Alloh taolo unga yordamchi bo'lsinga xabar yetkazib qo'yingki, men uni sevaman va hayotimning oxirgi lahzagacha xilofatga vafodor bo'lib turaman dedi. Men fikrimcha u kishi 3-xalifalar davrida vafot etgan bo'lsa kerak. Qisqasi, u kishi qachon vafot etgan bo'lsa ham so'zlari ana shu edi. Qazaq sohib davom etib deydi: Nodir sohib to'g'risida ham fikrim shuki, uning xilofat bilan ixlos va faoli aloqasi bor edi. Shunday kishilarga Alloh taolaning quyidagicha farmoni to'g'ri keladi: Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullohi alayhi faminhum man qaza nahbahu va minhum man yantazir va ma baddalu tabdila. Qazaq sohib yana davom etib deydi: Marhumning xalifalar bilan bog'liq ko'p estaliklari bor edi. 1955-yili Hazrat Muslih Maud radhiyallohu taala anhu Shomga tashrif buyurganlarida marhum u zot bilan birga bo'lish sharafiga ham ega bo'lgan. 1955-yilning
3 may kuni Shomdagi Ahmadiylar bilan davra uyushtirildi. Bu davrada Hazrat Muslih Maud radhiyallohu taala anhu arabcha suhbatlashdilar. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu taala anhu dedilar: "Bugungi bu davra tarixidir. Zira bugundan yarim asr muqaddam sizlardan ba'zilar tavallud topmagan bo'lsalarda Alloh taolo Hazrat Masih Maud alayhissalomga yad'una laka abdalush sham va ibadulloh minal arab deb vahiy qilgan. Ya'ni Shom abdollari va arablardan solih kishilar siz uchun duo qilishadi." Hazrat Muslih Maud radhiyallohu taala anhu Shomlik Ahmadiylarga murojaat qilib dedilar: "Bugun sizlarning mavjudligingizdan Alloh taolaning bu so'zlari amalga oshdi." Bu safardagi Nadir al-Husni sohibning Hazrat Muslih Maud radhiyallohu taala anhu bilan ba'zi tarixiy suratlari ham unda bor. Marhumning jiyani Ammar al-Masqi sohib Londonda yashaydi. U deydi: "Marhumning Hazrat Chaudhary Zafrullah Xon sohib bilan nihoyatda yaqin aloqasi bor edi. Marhum Chaudhary Zafrullah Xon sohibning bir kitobini arabcha tarjima ham qilgan edi. Jamoat bilan o'ta mustahkam aloqasi bor edi. Hazrat Masih Maud alayhissalom va xalifalarga nisbatan nojo'ya gapiga hech bardosh bera olmas edi. Bir marta marhum o'zining 2 birodari bilan birga ta'ziya bildirgani biror g'ayri Ahmadiyga bordi. U yerda Shomlik mashhur ulamo Shayx Albani ham o'zining shogirdlari bilan birga mavjud edi. U marhum Nadir al-Husni sohib hamda uning 2 birodarining Ahmadiy bo'lishini bilar edi. Odamlar Ahmadiylar va boshqa mullalar o'rtasidagi nizolar haqida gapira boshladilar. Ulardan birontasi Hazrat Masih Maud alayhissalom haqida nojo'ya so'zlar gapirganida tog'im Nadir al-Husni sohib jo'shqinlanib turib oldi. Yana dedi: "Agar sizlardan birontangizda jur'at bo'lsa, men bilan munozara qilib olsin." Holbuki bular 3 birodar edi. Shayx Albani sohib sheriklarining soni esa 15 dan oshiq edi. Munozara qilish uchun ulardan hech kim jur'at qila olmadi, balki ular munozara o'rniga janjallasha boshlashdi va uchalasiga hujum qilishga harakat qilishdi. Ta'ziyaga kelgan boshqa kishilar oraga tushib vaziyatni tinchlantirdi. Tahsil olayotgan paytida Hazrat Masih Maud alayhissalom payg'amini yetkazishning hech bir fursatini qo'ldan boy bermas edi. Maktabdagi o'qishini bitirib, mexanik muhandislik bo'yicha tahsil olgani Amerikaga ketib qoldi. Oxirgi kursida yahudiylarning bir firqasi bilan bahs munozara boshlanganida ularda dalil bo'lmagani uchun rektor oldiga borib, uni kollejdan haydab yuboring. Aks holda biz unga shunday ayb qo'yamizki, u o'qishini tamomlay olmaydi dedilar. Qisqasi, kollej direktori bu narsani izhor etganida marhum o'zi kollejni almashtirib oldi. So'ngra Amerikani tark etib Kanadaga ketib qoldi. Marhum Hazrat Masih Maud alayhissalom va xalifalar kitoblariga e'tiborini ko'proq qaratar edi. Hazrat Masih Maud alayhissalom kitoblarini o'z ovozida o'qib yozdirdi. Urdu tilini ham o'rganishga harakat qilmoqda edi. Hazrat Masih Maud alayhissalomning forscha she'rlarini arabcha tarjima ham qilar edi. O'zining arab hamda ingliz tilidagi barcha salohiyatlarini tarjima ishlari uchun sarfladi. 5 tomlik inglizcha Qur'on tafsirini arabchaga tarjima qiladigan birinchi guruh bilan ishtirok etgan. Muxoliflarning e'tirozlariga javoban Hazrat Masih Maud alayhissalom asarlaridan foydalanib arabcha ba'zi kitoblarni ham ta'lif qildi. Uning kitoblaridan bittasining nomi Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning kelishlari haqida oldingi bashoratlardir. Islomiy kitoblardan iborat uning shaxsiy katta kutubxonasi bor edi. Marhum men vafotidan so'ng bu kitoblar jamoatga topshirib qo'yilsin deb vasiyat qilgan edi. Abdul Qodir Ovda sohib deydi: marhum jamoat to'g'risida ba'zi kitoblarni ham ta'lif qilgan
So'ngra bu kitoblarni o'z yonidan xarajat qilib chop ettirdi ham. Jamoat va xilofatni sevadigan samimiy kishi edi. Odamlarga chandaning ahamiyatini aytib berar edi. Targ'ibotchi hamda Kanadadagi Jamia Ahmadiyada o'qituvchi bo'lib ishlaydigan Abdurrazoq Faroz sohib deydi. Marhum nihoyatda sabr hamda shukr qiluvchi inson edi. Hayotining oxirgi bir necha yillardan beri betobligi sabab azuqa og'zidan ololmas edi. Shuning uchun azuqa tibbiy apparat yordami bilan oshqozonga yuborilar edi. Marhum bunga qaramay sog'lig'i ozgina yaxshilanganda yo'l bosib juma uchun masjidga tashrif buyurar edi. Shomda vaziyat og'irlashganda u yerdagi Ahmadiylar Kanadaga kelganda ular bilan nihoyatda muhabbat hamda bag'ri kenglik bilan uchrashdi. Yana ularga jamoat bilan bog'lanib turishga nasihat qilar edi. Marhum ularga bu mamlakatda o'z farzandlarini saqlashning bittagina yo'li jamoat hamda masjid bilan bog'lanib turishdir derdi. Kanadadagi targ'ibotchi Muslihuddin Shamur sohib deydi. Nodir al-Husni sohib zamon xalifasining xutbalarini eshitib, ularni printerdan chiqarib yana o'qir edi. So'ngra uni delada saqlab olar edi. Marhum Hazrat Masih Maud alayhissalomning arabcha kitoblarini hamda Hazrat Muslih Maud roziyallohu taala anhuning 10 tomlik arabcha Qur'on tafsirini o'z ovozida yozib, uyida saqlab olgan edi. Jummaga kelish-ketish paytida uni eshitib turar edi. Gohida Qur'on tilovatini eshitar edi. 4-xalifa rahimahulloh taolaning Qur'on darslari arabcha tarjimasi MTAda nashr etila boshlangandan so'ng uni ham yozib uyda saqlab oldi. Men uning uyiga borib ko'p marotaba istiqomat qilganman. Har kuni fajr namozidan 1-2 soat oldin tahajjud namozida yig'lash yolvorish ovozini eshitar edim. Televizorni tomosha qilganda faqat MTAni tomosha qilar edi yoki gohida yangiliklarni eshitib olar edi. Bir marta uning MTA kanali ishlamay qoldi. Menga telefon qilib, menga MTAni o'nglab bering, zero usiz yashay olmayman dedi. Shamur sohib davom etib deydi. Namozda quyidagicha duoni o'qir edi. Allohumma atmim alayna ne'matal xilofati. Ya'ni ey Alloh, bizga xilofat ne'matlaridan bahramand bo'lishga kuch-quvvat ato etgin. Men ko'p marotaba bu narsani kuzatganmanki, bu duoni o'qib marhum yig'lay boshlar edi. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. Uning farzandi va zavjasiga ham Hazrat Masih Maud alayhissalomga bayat qilishga imkon ato etsin va marhumning ular haqida barcha duolari qabul bo'lsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
يستجب لكم ولذكر الله أكبر